Hop, mana упаковочный ikkita qo'yganimiz. Mana avtomatikasiga ulanadi. Ketdi. Shu yoqdan keladi. Shu yoqdan chiqib, pechkadan o'tib, keyin bundan tushadi. Bundan tushib, yana bundan aylanib, buni ham Gelazirovkaga boradi keyin. Gelazirovkadan Gelazirovka bo'lib, keyin qaytib Bukovkaga kirib ketadi. Xudo xolasa ishga tushiraveramiz bularni ham.